amaliy Python kursimizni davom ettiramiz beshinchi dars bu darsda shartlar bilan tanishamiz if elif hamda else. ho'p bular nima uchun kerak kelinglar biz bitta kichik dastur yozaylik aytaylik foydalanuvchi hmm, bu yerga ismini kiritishi kerak ya'ni foydalanuvchidan ismini kiritishini so'raymiz kiriting deb uzundan uzoq yozmadim ism kiriting kiruvchi ma'lumotni name o'zgaruvstiga saqlab olyapmiz ana endi dasturda tasavvur qiling biz bu kiruvchi ma'lumotni tekshirib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni ism aytaylik faqat harflardan tashkil topgan bo'lishi kerak ya'ni hozir men dasturda ishga tushiradigan bo'lsam bu yerda mendan ism kiritish so'ralyapti aytaylik men ismga raqamlar yozib jo'natishim mumkin yoki hmm, umuman harflar simvollar aralashtirib qo'yishi mumkin demak bunday holatda tekshirib olishimiz kerak ekan ya'ni kiruvchi ma'lumotni ishonchimiz komil bo'lish kerak ism demak bu minimum 3 ta belgidan 3 ta harfdan tashkil topgan yani, aytaylik ali deydigan bo'lsak eng qisqa 3 ta harfdan tashkil topgan hamda ism ichida faqatgina harflar bo'lishi kerak ya'ni boshqa belgilar aralashmagan bo'lishi kerak satr ichida nechta belgi borligini len funksiyasi yordamida aniqlashimiz mumkin len umuman ketma ketlik obyektini bersak bu obyekt ichida nechta belgi borligini nechta element borligini bizga sanab sanog'ini qaytaradi dasturni ishga tushiraman hamda ism yozaman aytaylik mehriddin ta belgidan iborat ekan shu ism ta belgidan ko'p to'g'ri aytaylik shu yerga endi shart qo'ying katta 3 uchta taqqoslash operatori yordamida len name bizga shu o'zgaruvchini uzunligini qaytarsa bu yerda o'tgan videoda ko'rganimizdek taqqoslash operatori yordamida uni tekshirib qo'yishimiz mumkin ism sardor bu yerga surib chiqyapti sababi sardor so'zini ismini ichida 3 tadan ko'p belgi bor yoki shu yerda 3 ta belgiga teng undan ko'p demoqchi bo'lsak katta kichik belgisidan so'ng tenglik belgisini qo'yishimiz mumkin ya'ni uchta belgidan ko'p yoki teng hop bu ham tru aytaylik uchta belgili ism ali bu ham tru demak uchta belgiga teng va undan ko'p bo'ladigan bo'lsa tru lekinqayt aytaylik qanaqadir qisqaroq so'z yozsam uchta belgidan kam unda false. mana shunday qilib tekshirishimiz mumkin ekan lekin shunday qilishimiz kerakki dasturda 3 ta belgidan kam bo'lsa kiritilgan ism boshqacha natija chiqishi kerak aytaylik qabul qilindi agar 3 ta belgidan kam bo'ladigan bo'lsa qabul qilinmadi degan yozuv ekranga chiqishi kerak bunday holatda nima qilamiz biz shartlardan foydalanamiz if elif yoki else. if agar ingliz tilida agar degani agar bundan so'ng biz true yoki false qaytaradigan demak shart condition yozishimiz kerak ekan shartimiz mana bunday bo'ladi oddiy buni hozirgina ko'rdik bu bizni shartimiz demak agar bu shartimiz nima qaytaradi true yoki false agar shu yozgan shartim true bo'lsa men qandaydir boshqa ish bajaraman agar bu yozgan shartim false bo'ladigan bo'lsa boshqacha amal bajarishim mumkin shartdan so'ng doimo ikkita nuqta qo'yamiz bu python sintaksisi va endi to'rtta probel chap hmm, tomondagi faylim devoridan to'rtta probel o'ngga qarab surlaman bu mana shu if shartimni tanasi yoki if blogi deydigan bo'lsam if blogini ichi ya'ni bu yozadigan hozir instruksiya yozadigan kodlarim faqatgina shart to'g'ri bo'lgan paytda ishlaydi qabul qilindi dasturni ishga tushirib ko'raman ism sardor qabul qilindi bu yozgan kodim o'n to'rtinchi qatorim qachon ishlar ekan qachonki mana shu yerga yozgana mana shu joyga yozgan shartim kondition to'g'ri bo'ladigan bo'lsa undan so'nggina bajarilarekan bunga ishonch e hosil qilish uchun uchta belgidan kam ism kirityapman va ekranga hech narsa chiqmadi ya'ni shartim noto'g'ri va shu shartimni tanasi ya'ni to'ta probel unga surib yozilgan qismi bajarilmaydi bu shartim tanasi uzunligi chegaralanmagan ya'ni bu yerga juda ham ko'p instruksiya kodlar o'zgaruvchilar ochish mumkin balki if ichida yana boshqa if yana tekshiruvlar yozish mumkin Xo'p, endi agar 3 ta belgidan kam ism yozadigan bo'lsam ekranga hech narsa chiqmadi ya'ni shartimiz noto'g'ri agar shu to'g'ri bo'lsa bu bajarilsin dedik lekin bu noto'g'ri shuning uchun bu qism bajarilmadi bunday holatda biz else yozishimiz mumkin agar else bu endi yoki degani Else bu ham alohida blok qabul qilinmadi xato ishga tushiraman va uchta belgidan kamisin kiritaman endi qabul qilinmadi xato degan natija ekranga chiqar ekan demak else blogimiz ishlar ekan qachonki if blokka qo'ygan shartimiz noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa ya'ni shu blok bajarilmasa unda els blogi bajarilar ekan elsda ko'rib turganingizdek hech qanday shart yo'q bu blok ya'ni qabul qilinmadi xato degan printim ishlaydi qachonki ifga qo'ygan shartim noto'g'ri bo'lsa agar um, ingliz tilida o'qiydigan bo'lsak ham agar name satrni uzunligi uchtadan katta yoki unga teng bo'lsa demak o'n to'rtinchi qatori bajariladi va els bloki bajarilmaydi agar name o'zgaruvchisini uzunligi uchtadan kam bo'ladigan bo'lsa unda els qismi bajariladi va qabul qilinmadi xato ekranga chiqarkan demak нормальный ismni yozib beraman olim qabul qilindi ishlayapti qabul qilinmadi ekranga chiqmadi demak shunday qilib biz shartlar yordamida dasturda kiruvchi chiquvchi ma'lumotlarni tekshirib olishimiz mumkin ekan endi agar ism uchta belgidan tashkil topgan bo'lsa lekin lekiin uchta yoki undan ko'p deylik lekin bu yerda simvollardan tashkil topgan bo'lishi ham şey mumkin bunda qabul qilindi degan narsa ekranga chiqadi ya'ni faqat uzunligiga tekshiryapmiz kiruvchi ma'lumotni uchtadan ko'p bu yerda ya'ni uchtadan ko'p belgi yozdim bunda qabul qilindi ekranga chiqarkan ism simvollardan yoki raqamlardan tashkil topmaydi buni ham tekshirishimiz kerak buning uchun endi hmm. oldingi videolarda ko'rganimizdek satr metodlaridan foydalanamiz ya'ni satrni faqatgina harflarga tekshirib beruvchi metodlardan foydalanarekanmiz demak birinchi o'rinda uzunligi hmm, tekshiramiz va shu yerda o'tgan videoda ko'rganimizdek n qo'yishim mumkin ya'ni shartimni davom ettiraman endi meni qoniqtirmaydi len ya'ni ismni uzunligi uchtaga yoki undan ko'p bo'lishi faqatgina shu bilan chegaralanmaymiz biz shartni davom ettiramiz va ya'ni end qo'ydim shunday bo'lishi kerak va ism ya'ni name faqatgina hmm, harflardan tashk tashkil topgan bo'lishi kerak buni satr metodlaridan is alfa metodi tekshiradi ya'ni ushbu metod turu qaytaradi qachonki satr ichida faqatgina alfavitdagi harflar kiritilgan bo'lsa ism kiriting o birinchi ma'lumotni to'g'ri kiritaman sardor qabul qilindi endi har doim ham bunday bo'lmaydi bu sababi foydalanuvchiga imkoniyat berdikmi hamma foydalanuvchi ham biz xohlagan валидный korrektniй ma'lumotlar kiritmaydi dteyli kimnidir qo'li hmm. qichib deydimi simullar aralashtirib qo'yishi mumkin sardor bunday holatda ko'rib turibsiz qabul qilinmadi xato sababi endi bizda and o'tgan videoda chap tomonga qarar ekan bu tomon true bo'lishi kerak va o'zidan o'ng tomonga ham ekan bu tomon ham true bo'lishi kerak hozirgi holatda chap tomon true. sababi men bu yerga 3 tadan ko'p belgili satr kiritdim demak chap tomon true lekin o'ng tomon false sababi name ya'ni bu o'zgaruvchining ichida satrim ichida faqatgina alfa alfabitdagi belgilar emas balki alfavbitdan tashqari simvollar aralashgan demak bu tomonim fols shuning uchun n false shartimni folsga aylantiryaptimana yani, bunday qilib ko'rsak mana bu tomonim true lekin nan bu tomonim false. va umumiy holatda umumiy holatda bu shartim false ga aylanyapti va else qismi avtomatik ishlayapti aytib o'tganimizdek shart noto'g'rimi else qismi ishlaydi va ekranga qabul qilinmadi xato ismingizni to'g'ri yozishni bilmaysizmi degandak xatoliklar chiqarishimiz mumkin ho'p endi if va else bundan tashqari bizda elif bor elif shartimizni mantiqan davom ettirish uchun aytaylik men ushbu shartni ya'ni ismni mana bunday qilib yozishim ham mumkin alohida qilib bunday holatda demak birinchi if tekshirilarkan bundan keyingi if ham bor bunday qilib yozadigan bo'lsak ikkala ifimiz alohida ya'ni bir biridan mustaqil bunday holatda birinchi if ham ya'ni bu tekshiruv ham amalga oshiriladi undan keyin interpretator ikkinchi if ham ishga tushiradi shu yerda bitta narsaga e'tibor bering els faqatgina bir marta qo'llanishi mumkin ya'ni hmm, davomidan yana else yana els yozolmayman bu xuddi a plan va b plan ikkita plan bor xolos deylik a plan va b plan degan a plan o'xshasa bunday o'xshamaydigan bo'lsa unda doim b plan ya'ni zaxira variant demak ifda de, faqatgina bitta else els ekan hop endi ikkita if bular bir bara biridan mustaqil deyapman bu degani yana... hozir har bitta ikkalasi ham tekshiriladi aytaylik men to'g'ri ma'lumot kiritsam sardor ikki marta qabul qilindi qabul qilindi chiqyapti sababi birinchi tekshiruvimiz ham turuv va print ishlayapti qabul qilindi ikkinchi tekshiruvimiz ham tur chunki hammasini alfavitdag harflar qilib yozdim va ikkinchi marta ham qabul qilindi ekranga chiqyapti chiqyaptiekan bunday holatda demak har bitta ifimiz ishga tushar ekan yoki Hmm. har bitta ifga alohida else qo'shib qo'yishim mumkin bunday hmm, holatda aytaylik men ikkita simvol kiritdim uchta belgidan kam va ular harf emas simvol bu holatda 2 marta else ishlayapti ya'ni birinchi else bu qabul qilinmadi ya'ni satrda uzunlikka tekshiryapmiz noto'g'ri ikkitagina simvoli bor uchtadan kam shuning uchun bu shartim noto'g'ri va uni els qismi ishlayapti qabul qilinmadi va ikkinchi shartda buni endi alfaga tekshiryapmiz ya'ni alfavitdagi harflarga ikkita belgi ular alfabitdagi harflar emas demak bu fals shart ishlamadi demak els qismi bajarilyapti shuning uchun ekranga ikki marta qabul qilinmadi xato xatoni ko'ryapmiz ekan endi biz bu tekshiruvlarni bir biriga bog'lab qo'yishimiz mumkin ya'ni <laughs> elif yordamida elif doimo ifdan keyin yoziladi elif bu ifni davomi mantiqan davomi desak ham bo'lveradi eliflar soni chegaralanmagan ya. ya'ni ifdan so'ng <laughs> sanoqsiz son sanoqsiz eliflar ishlatishimiz mumkin birinchi if shartim tekshiriladi agar u noto'g'ri bo'lsa elifga o'tamiz lekin bu yerda bitta narsa bor hozir hmm, agar men ismni uchta belgidan ko'p kiritadigan bo'lsam bir marta qabul qilindi chiqadi lekin uni uchta belgidan ko'p ammo simvolar aralashtiradigan bo'lsam hozir hech qanaqa narsa qabul qilinmadi ya'ni ma'lumotim qabul qilinadi o'tmasdan qolmaydi sababi agar biz if elif qilib yozadigan bo'lsak bunda shartlarim bir biriga bog'langan qanday bog'langan ya, ya'ni birinchi tekshiruv birinchi shartim to'g'ri bo'ladigan bo'lsa unda pastdagi ikkinchi elif bajarilmaydi tekshirilmaydi eli bu els if so'zini qisqartirmasi ya'ni birinchi ifimiz deybolsa, yaki, agar bunday bo'lsa yoki agar mana bunday bo'lsa deganday qilib o'qishimiz mumkin els bu doim oxiriga yoziladi ya'ni tepadagi if hamda eliflar noto'g'ri bo'lsa eng oxirida u albatta bajariladi lekin hozir ko'rib turibmiz ism kiritdim uchta belgidan ko'p lekin ichida harflardan tashqari simvollar ham bor Aa, bu qabul qilinyapti ya'ni dastur menga aytyapti qabul qilindi s hammayo joyida lekin joyida emas sababi bu yerda simvollar bor simvollarga tekshiruv ishlamadi simvollarga tekshirmadik chunki birinchi tekshiruvda if true bo'ladigan bo'lsa undan keyingi eliflar shartlar bajarilmas ekan xullas shu yerda shartim to'g'ri 14 qatorni bajaramiz va undan keyin nima bo'ladigan bo'lsa hammasi bajarilmaydi yoki men uchta belgidan kam lekin faqat harflar kiritdim bu yerda ham qabul qilindi deyilyapti birinchi tekshiruvimga noto'g'ri bu false. bu yerda qabul qilindi ishlamaydi lekin pastga tushamiz ikkinchi tekshiruvim to'g'ri ya'ni satr ichida faqatgina alfavitdagi harflar elif turu bo'lyapti hamda qabul qilindi degan ma'lumot ekranga chiqyapti kelinglar ajratib qo'yaman qabul qilindi elif qabul qilindi if dasturni ishga tushiramanda uchtadan hmm, kam lekin faqat harflar yozama bu yerda qabul qilindi elif, ya'ni mana shu qatorimiz ishlayapti ekan tepadagi qator ishlamadi sababi satr ichida 3 ta belgidan kam Xo'p, lekin elif juda ham mos tushadi 2 ta mi, 3 ta mi farqi yo'q faqat alfabitdagi harflar bo'lgani uchun elif shartim turu va qabul qilindi elif degan narsa satr ekranga chiqyapti demak bunda e, holatda shartlarimiz tekshiruvlarimiz bir biriga bog'lanib qolar ekan. ya'ni qaysidir shartim turu bo'lsa undan keyingi narsalar bajarilmas ekan qanday holatlarda elif if hamda eliflarni birgalikda ishlatishimiz mumkin buning uchun kelinglar boshqa misol ko'raylik aytaylik foydalanuvchi inpotdan oy raqamini kiritadi birinchi oy ikkinchi oy uchinchi oy shunga o'xshash birinchi oy bizda yanvar ikkinchi oy fevral shunday qilib o'n ikkinchi oy dekabr foydalanuvchi oy raqamini kiritsa dastur bu oy nomini qaytarsin deylik ya'ni oy raqami bir bo'ladigan bo'lsa yanvar ikki bo'lsa fevral uch bo'lsa mart to'rt bo'ladigan bo'lsa aprel demak raqam kiritarkanman men olti Altı. oltini kiritdim bu oltinchi oy bizda iyun iyun ha. oy nomi iyun deb chiqishi e, kerak dastur shunday natija qaytarishi kerak ho'p bunda if eliflardan qanday foydalansak bo'ladi birinchi o'rinda biz raqam tekshiramiz agar u bir bo'ladigan bo'lsa teng bo'lsa satr birga string birga sababi inputdan raqam kiritilsa ham u satr bo'lib qabul qilinadi ya'ni most nabr o'zgaruvchisiga hozir olti kiritdim bu olti moda birga tushadi lekin u satr bo'lib shuning uchun ham men bu yerda satrga tekshiryapan demak agar ondan bir olsa, demek, yan var. Yan var. Kuremen, bir kiritiladigan bo'lsa birinchi oy bizda yanvar shu joyni tekshirib ko'raman oy raqamini kiriting bir yanvar to'g'ri ishlayapti lekin bu yerga ikki kiritadigan bo'lsam unda hech qanday natija ekranga chiqmaydi shunday holatlarda biz demak elifdan foydalanishimiz mumkin ekan agar oy raqami 2 bo'lsa bunday holatda demak biz ekranga fevral chiqaramiz dasturni ishga tushiraman 2 fevral Xo'p, xuddi shu tarzda aytaylik men o'n ikkigacha bordim uchinchi oyma dasturni ishga tushiraman demak uchni kiritsam ekranga mars chiqadi lekin mm -hmm. eliflar yozishdan bizga qanday effekt bor dasturda hammasini if bilan qilishim ham mumkin oy raqamini kiriting oy raqami aytaylik bir yoza qolay bir bunda yanvar ekranga chiqadi to'g'ri qolgan narsalar ekranga chiqmadi lekin dastur ishlash prinsipi qanday bo'ladi oy raqamiga men 1 yozdim inputdan u monnbrga o'zlashtirilar ekan bu yerda tekshiruv oy raqami 1 true ya'ni mons o'zgara o'zgaruvisum qiymati 1 ga teng men uni 1 ga solishtiryapman True, yanvar ekranga chiqyapti lekin shu yerda interpretator hmm, davom etadi ya'ni ishida bu yerda keyingi tekshiruvni ham qiladi keyingi tekshiruvni ham qiladi har bitta tekshiruvni agar bu yerda o'n ikkita variant yozadigan bo'lsam birni kiritadigan bo'lsam qolgan o'n bitta tekshiruvim ham hammasi bajariladi sababi iflarimiz aytganimdek bir biridan aloqasi bir biriga daxli yo'q bir biridan mustaqil shuning uchun Um, bir marta natijani olsak ham qolgan aytaylik o'n bitta tekshiruvim qolgan o'n bitta oyga tekshiruv barcha iflar ishlaydi agar bu yerga biz elik qo'yadigan bo'lsak unda aytganimdek birinchi bo'lib if tekshiriladi agar u to'g'ri bo'ladigan bo'lsa hozir bu yerga men bir kiritdim to'g'ri yanvar ekranga chiqadi va qolgan tekshiruvlarim bajarilmaydi ya'ni endi ular bir biriga bog'liq zanjir bilan baholangan shunday holatda biz ı, dasturda bajarilish tezligini oshirishimiz mumkin interpretatorga ortiqcha ish qoldirmaymiz chunki bitta turuv oldikmi qolgan tekshiruvlarni qilishimizni keragi yo'q foydalanuvchi oy raqamiga bir yozibdi qolgan ikkiga tengmi uchga tengmi beshga tengmi o'n birga tengmi bu tekshiruvlarni bajarmasdan tashlab yuborishimiz mumkin shunday holatlarda if elifdan foydalanamiz Else doim oxirida yoziladi va bir marta yoziladi hozirgi holatda demak birinchi ifim va qolgan ikkita eliflarim balki ular o'n bitta bo'lishi mumkin xullas barcha eliflar birinchi if va barcha eliflar false bo'ladigan bo'lsa noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa else ishlaydi aytaylik men bu yerga oy raqamiga 5 kiritdim bunga javob beradigan birorta elifim yo'q shunday holatda else qismi javob beryapti ekan oy raqami aniqlanmadi shart operatorlar bilan qisqa tanishuvimiz shundan iborat fikrlaringiz takliflaringiz bo'lsa kommentlarda yozib qoldiring iloji boricha ularga javob berishga harakat qilamiz